O onasi charchab yapsizmi? Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Ha, keldim, keldim. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Yaxshi, yaxshi. Bilasizmi? Sizga zo'r yangiligim bor. Shuncha bilasizmi? Ha, qanaqa yangilik? Rozi bo'lsangiz aytaman. Roziman, ayt. Biz-chi yaqinda 3 kishi bo'lamiz. Ye. Rostammi? Aldam yapsammi? Necha yil kutgan armonim. Mana shu berganiga shukr qara. Onasi xursand qilding. Onasi rahmat, senga rahmat. Roziman. Albatta roziman. Bu ne'matku bu, bilasan onasi. Demak roziz? Roziman. Yo'q, bu ne'mat. Bilardim. Bilasanmi? Sen mehribon ayolsan da. Oyijon, kelavering. Ko'z rozi bo'ldilar.